Gentra Mexanik 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Счет, справка, без пробег mashin. Demak, nomer olinmagan, nomerlarni o'zlaringiz olasizlar. 153 million so'm bahosi. Magnitofon заводской, подогрев, ABS hammasi bor. O'zi salon paketlar bilan turibdi. Bir rezinka polik tashalgan bo'lgan. 153 million so'm, nomeri yo'q. 21 million bilan kreditga chiqadi, oylik 4 million 800 ming so'mdan. Qo'shko'pir avtomarketda turadi mashinamiz. Kelib olaverasizlar. Do'stlar, выбор ko'p. 23 yil mexanikimiz bor bundayna. 145 million so'm. Ha, bunda metan qo'yilganlari bor 150 160 million. Xullas, выбор ko'p bundayna. Ha, demak, Atoy usta. Choco svetinden ham bor, paketinden 157 million so'm bu. 23 yil. Kelib olaverasizlar, Gentra выбор ko'p.